Assalomu alaykum qadrdonlar, mo'min musulmonlar. Barchalarga yaxshi kayfiyat tilagan holatda 28-oktyabr haftaning chorshanba kunida Qo'qon moshna bozoridamiz. Qo'qon moshna bozoridan sizlar so'ragan barcha moshlar iloji boricha qo'ldan kelgancha va hali qudrat sumka qilib havola etiladi. Ko'rib borasizlar, birinchi qism bu albatta, ikkinchi qismda albatta bu qismda bo'lmagan albatta ikkinchi qismda havola etiladi. Ko'rib boraveringlar. Albatta sizlarga yoqadigan videolar bo'ladigan umiddaman. Qadrdonlar, har doimgidek kanalimiz Silka Sapisano kommentariyada Aziz Uz Live kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Aziz Uz kanalda qo'yilmagan videolar albatta Aziz Uz Live kanalida albatta topasiz. Moshina bozordan boshqa yo'nalishdagi videolar ham qo'yib boriladi. Hammaga rahmat. Like bosib qo'llab-quvvatlab turganlar barchaga rahmat. Negativchilarga ham sog' bo'linglar. Mana qadrli obunachilar, shuni aytib o'tilgandek, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti'dan boshladik. Birinchi o'rinda 2013 rangi qora ko'rganlaringizdek, bitta joyini pet nomerda ishlayapti, hozir ko'rsatib o'tamiz. Balonlar yaxshi, saka diskalarda. Mana holati. 719 nomerda ekan. Qayerda ekan pet nosi? Krilloda? 700dan? 7da. Boshqa joyi toza. To'rtala balon yaxshi ekan. 719 nomer salonga kirib ko'ramiz. Qaydagi ekan mashina bu? Marg'ilon. O'zingiz nomingizda? Tirishchilik, ha. Generalliga ruxsat bor, ha? Generalliga ruxsat bor. Mana salon holati. 3 avtomat. Barlari bor, mana chexoli o'ziniki radnoyda. Tepada lyuklari bor ekan. 3 avtomat korobka. Qancha yurdi ekan oldi? Unaqa kaldi o'zi demasak ekan. 478 ming kim? 100 mi? Ha, ana bo'lmasa 478 deb qo'yaman. 178 ming kilometr yuribdi. Mana. Xo'p, konditsioner bor, 1.6 ekan bu, ABS sistema, gaz reduktor, zapravkalari. Poshnaning holati Atlant akkumulyatorda ekan. Yaxshi. Narx qancha aka buni? 7700 narx etilyapti, o'tib beriladi. Qancha so'rashdi aka bozorda o'tgan bozorlar? Birinchi bozor. 7 ni pastida bitam aka narxdorlarga? Yo'q, atrofidami? 7 ga ham berilmaydi. Ozgina tepa yugurilsa beriladi. Aka 3000 4000 pul bolalarga variantni ham qidirib yuramizmi? Qanchagacha? 5-6 oy, 1 yil? Brikogacha ajdaniya. Barterga qanaqa mashina bo'lish kerak? Liboy mashinaga Devo bo'lsa barter ham unaradi. Generalliga ruxsatlari bor ekan, berishamiz. Tirishchilik deyapti, generalliga olib beraver ekan, telefon qilaverasizlar. 2018 qadrdonlar, mana Gentra 1 yevro mi ekan bu? 1 yevro ko'rib o'tamiz. Bu nariga ham Cobalt-da sizdan. Choka, ha? Choka nechchi yil? 18. Bu ham 18. Bo'ldi, ikkalasini ham ko'rib o'tamiz. Birinchi o'rinda Gentra'ni 1 yevro. Oldi, orqani ochib olamiz. Mana salon holati 1 yevro. Delonim yo'q. Radnoy holatida barlari. Mana orqa qismi. Qanday bo'lgan bo'lsa, zavodda shu holatda turibdi ekan. Kaliti o'zida yurganini ko'rib o'tsak ham bo'ladi. Mana 69 ming kilometr yuribdi. Aka. Metan qo'yilibdi. Gazi bor. 90 talik obratni klapanlari bor. Zapaskalari bor. Kraska toza aka. Rehtopka petno. Yo'q, toza. Anjon ekan-da bu. Anjon nomerda. Balonlari yaxshi, to'rtalasi ham yangi. Mana gaz reduktorlari, ABS sistemasi. Motori ham yangi qo'yilibdi, o'ziniki emas, bu zavodski emas, yangi qo'yilgan. Konditsionerlari bor. Holat. ABS sistema ham bor ekan, 1 yevro. Hamma yo'qi bordi. Aka narxi qancha buni? Buni. Aha. 9,5 ming deyapti. 9,5 ming aytilyapti. Birinchi bozor mi aka bu? Ha, birinchi bozor. 9 ni pastida bitadi aka? Yo'q, 9 tepa. 9 ni atrofida deng. Chiroyli qilib bitirib beraylik. Variant barterlarga qanaqa? Inshaalloh. Kelishilaveradi. 3000 4000 pul bo'lsa ham 1 yilgacha variant beriladimi? Beriladi. Beriladi. Bo'ldi. Barterga liboy mashinaga? Devo bo'lish kerakmi? Devo bo'lishga, barterga, Devoga 3000 4000 pul bo'lganlarga 1 yilgacha variantga ham beriladi ekan mana Gentra. Davom etamiz qadrdonlar, mana hozir aytilgan Gentraning yonidan, Gentraning egalarini mashinasi bu ham Cobalt 2018 Choka.
Kaç yürüttü yakın bu? 62 bin kilometre yürüttüm. Hayda fullan ayeti yaptı. 62 bin kilometre yürüttüm ana. Ben salon hal attı. Tur avtomat karobka yakın. 4. pozisyon yakın bu. Bana salonu. 4. pozisyon avtomat karobka. Karanlık kılıyordu. Doğrusu az yendi. Yarık düşerdi. Barışça birinci kısımını çıkaramız. Hop. Maşinanın bir halatını kuruyduken bozak. Sizler bilen. Metallarını. Bana arkada temir metanı. 90 TL'lik zapaskalar. Gülüçüm yaptı. Şu yaptı hala. Arka kısmı. Arkada uşa yolda kop gitmeyken cihazları. Maşinanın parça cihazları arkası da. 4. pozisyon avtomat karobka. Kraskasını sonra gelmiyor, lakin taze buluş gerek. Yine bir kata soruyemiz. ABS sistemi var, 4. pozisyon gaz reduktör, Atlanta akümülatör. Hop, gaz, kondisyonerleri var. Hem yoku bu arada, 4. pozisyon uzunluğu bilesine köpçülük. Hem yoku bu arada. Taze eke bu? Narx kança bu neke? 9.5 bin. Birinci bozor eke bu ya mı? Birinci bozor. Bir de 9 pasda durarız mı? Yok. Atrafı da bu ya. Zaf olası. Bu ya variant var derge? Bank bir uğramız. Ha, banki oluge var. Bir uğradı, çünerli. Generaliye ruhsatı var eke? Ancak nomerdeki ikilasi hep generaliye ruhsatı var. Bana kadar dolar yine bitti Cobalt. 2020'den kuru otamız. Kraska toza eke bu. Kraska toza rengi o. İki meke bu pozisyon? İkinci pozisyon, 4 balon yenge, kraska toza 2020 yakın. Kaç yurda ki? 17.000. 17.000, 18.000 kilometre yürüttü. Abi sistemler var, şu kurtaş pekili. Trapan mı ki bu? Trapan pekili yine, kurtaş pekili yine yakın değil mi? Trapan huyul yine yakın. Yaşı, kanserleri var. Kutlar yan bor yakın ki? Kutu yok mu? Ha bu signal yakın ha bu? Zavatsız köy kutu da, şunlarla. Kutu çıkardım. Ha, zavod sigozni pulda. Yo, aytganim ki, mejikar pultlar qo'yilmaganmi deb. Xo'p, pult qo'yilmagan, lelonim yo'q. Polilar tashlab qo'yilgan, chexol qadalgan, bari bor. Orqa qismlari mana. Mashinani yurgani o'sha 17800 qancha deyapti? 8000 km yurgan. Holati yaxshi. Pult o'zingizda o'sha orqani ochib yuboring aka, yurib turibdi. Yurib turibdi. Orqa ochiq ekan aka o'zi. Açık ekin. Ana prapanı. Çırağıyla bu, türüp de orta. Yük yüklü genziyem, körünümeydi yan. Ziyon vermedi gen bu. Özünüz namı izleme eke maşına? Yok. Tresili mi? Yürenle öyle istemez eke. Yani generalliğe bir saati var ha? Yürenle bir saati var. Narkhan çeke bunu? 9800. 9800, birinci bozor. Narkh tarlalagi 9 pasta bitti ama eke? Yok, 9 pasta bitti. 9 gəh mi yox? Yox. Atrafda çıralı gəlişdir verin, həkə? 9 tepəsdə. Tepəsdə yürüsün, birləri. Sonra gəllər gəlçə, variant var dərgə sonra gəllər. Yox, fəqat nəqqəsə. Fəqat nəqq bəlsa 9 min tepəsdə azıqə yürürsə, birləri dəkən, generali gəm rüxsatı bora gən. Hürmətli abunəçilər, bana Nexia ilə gəmət oldik. Nexia 2009-cı ildə işləb çıxarılı gən, rəngi ox kraskalar qanaq həkə? Kraskalar 2-10. 2-10 da mı? 50-dən köpəkən da? Yani Kapotan bu. Üç litre almışken mi yok? Yok. Almışmayken. Kapalı. Özünüz namizde? Ha, balonları, hani kurdular, pultları bırakın. Kaydık eke maşına? Ha? Kaydı maşınası bu? Bişar. Bişar, özünüz namizde? Ha, yaxşı, barları var. Ben orka kısmıları. Bişar'ın da maşınası. Kaç yurdu ya kendi bu? 230 bin kilometre yürüttü. Metanı var. Temir mi? Temir yüzdeli, temir metal. Ben ağır falan. Şumka yok ha? Yeşillerde var eken şumka. İki yanı kırıskı eken. Bir de tam götmeyken Allah şekili benimce. Korufta tolası labır tutulenge. Putları var. Mecikar. Akümülatör bana. Son slambror motor. Şöyle tozunu ki dedik ya. Tozunu ki. Narx qancha? Yo'q, o'xshaydi.
Rasfot var mı göz? Yok, rasfot yok. Rasfot yok, motor fada bir gün. Yok, normal. Narkança? Doğru yarım yine, otobüs var. Kürü yarım yine. Doğru otobüsle boğulmakken daha kat olurlar ki. Doğru geçe. Oyla kurlar atrafı da. Evet, atrafı da oyla kurlar da. Bariyatla ilgili kanaka? Bariyat, kadar uğrağımız farklı. Kança pulu olsun, ne oldun da? Dilik 2000 pul bo'lsa, bankda bir yo'q aslida. Bankda bersa ham bo'laveradi, tushunarli. Lekin asosiysi dokumentlarda muammo yo'q. Generalga ham berilaveradi ekan, telefon qilaverasizlar, 2000 pul bo'lib qolgan, bank ham qilib berishaveradi ekan. Toza ham bormi ekan unda? Kraska bor ekan. Kraska bor. Nech foiz? 30% bo'ldi. Suyagi butun aka? Suyagi butun. 30-40% kraska deb o'tilyapti. Qayerda ekan mashina bu? Buvayda. O'zingiz nomingizda? Dada. Ha, o'zlar nomida ekan, dadasi nomida ekan. Dokumentda xudosi muammo yo'q, generalga ham berilaveradi. Ko'pchilik generalga ham so'rab beringiz, deyishyapti. To'g'risi 300 dollar o'rniga 100 dollarga ish bitgani yaxshi hamaga. 382 000 km yurgan. Endi vaqtinchalik minaman, 2 yil ichida almashtirish niyatida bo'lganlar bo'ladi. Har xil holatdagilar bor shuning uchun. Motor xatoga yaxshi. Bitta granata chiqdi. Granata. Ovoz bormi? Ha, ovoz chiqib qoldi granata. Kerak, almashtirib qo'yaman. O'ng tomonmi? Chap tomon. Chapda. Hammada o'ng bo'lsa, sizda chap tomon ketib qoladi. Ko'proq granata o'ng tomon ketib qoladi. Shuning uchun nimaga shofir o'zi tomonda olib qochadi, u tomonda soladi. 906 ekan, ha? Aha. 2006 ona delkalari, konditsionerlari bor. Dehqonchilik. Akkumulyator yaxshi. Akkumulyator yangi. Donusda 1.5'dan. Motor xatoviy. Rasot yo'q. Rasot yo'q. Bo'ldi. Granata bo'ladi. Granata shu tomonni granata qo'yish. Almashtirib beradi bitta. 100 ming almashtirib beriladi. Narxi qancha endi bo'ladigan? 4800 aytyapti, kami bor-da endi. Tikmasmi? Endi o'zim mahallada qilishdi to'g'ri. Qancha? 4300 so'raldi, berilmadi. 2006 bu. Qancha yurdi? 382 ming yurgan. 382 ming. Qayta ko'rib qo'yaveringlar. 382 000 km yurgan. Qayta ko'rib qo'yaring. Qancha bo'lsa beramiz unda? 4.5 ga tomalasa ketadi. Beraveramiz. O'sha 4.3 bermaganingizga 100 qo'shib 4.4 ketaversin, 4.5 bo'lmasin. Bo'laveradimi? Bo'ladi. Variant barterlargacha. Variant mashina qo'yganmiz, lekin variant bera olmaymiz. Pul kerak, pul kerak. Sotiladi, generaliga beriladi, xudo xolasa. Yil necha bunisin aka? Qaravoring. Yil necha aka sizniki? 15 tozadir aka bu? 2015 toza bo'ldi. Salafonlar yechilmadi yo'la. Salafonlar qo'yib qo'yilganda endi. Chexollar toza turibdi. Xo'p, eski salafonni bo'lsa olib tashlaydi. Manaqa chexollar yangi qo'yilib, zavoddan kelgan salafonni ham qo'yib qo'yilibdi-da. Holati mana Nexi 2 hamma yo'q o'zining radnoyida. Boshqasi qo'shilmagan. Kraska toza. 2015 qancha yurdi? Ye, ayoq dedim. 35 000 km yurdi. Ko'p yurmayapti. 4 ta baloni ham yaxshi. Medani bor. Medan 100 talik. 100 talik. Mana orqa qism. Zapaska tushgan yo'q. Hamma yo'g'i joy-joyida tushgan yo'q ekan. 15. Gullar uchun. Gullar qancha? 35 000, 5 000 yurgan. Qaydagi mashina bu? Furqat tumani. Furqat tumani. O'zingiz nomingizdan to'g'ri? Generalligi xudo xolisi berilaver ekan-da. Berilaveradi. Mana belgilari. Lyuks konditsionerdan hamma yo'g'i bor. So'z gibrid motordan ekan bu. Gibrid. 35 ming yurgan motor tomonlama rasxot? Yo'q, umuman rasxot yo'q. Rasxot yo'q. Qancha endi buni puli? 7.5 dan tushib beramiz. 7.5 mingdan. Tikib, ha? Endi bozor, bozor. 7 ning pastida bitar aka? Yo'q, yo'q. Bitmaydimi? Berilmagan narx bo'ldimi o'zi? Yo'q, endi. Endi keldi. 7 ning atrofida bitar ekan da, xohlasa. 7 ham tushib beramiz, 7 ham tushib beriladi. Barterlarga bormi? Yo'q, yo'q. Gentler yollasa 7 bo'lsa, faqat naqd pul bo'lsa sotiladi. Variantga ham yo'q ekan. Generalga ruxsati bor deyshyapti. Mana qadirdonlar 2010 yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 ga o'tdi ekan. 2010 petnolari bor deyapsa aka. 20-30 ga tortamiz, 10-15 gami? Petnolari da endi. Juda unaqa emas. Unaqa emas, 5% ga borib bormaydi ekan. Shunaqa 880 nomerda. Qayda mashinasi aka bu? Robqonni mashinasi. Yaxshi. Oldi ochiq ekan, burilib ko'rib o'tib ketaylik. 4 ta baloni yangi qo'yilgan. Lyuks konditsioner hamma yo'g'i bordan ekan-da? Ha, bor. Yaxshi.
Bana akümülatörleri, kendisinin yanı var. Sons gibrit motor. Yeten mi var akümülatör burada? Petnol var akın da Emre. Strasını kentte yapıyor, başka bir kreske bomba gelin. Petnol diye yaptı. Motor kadar uygar asfot? Cevabı var mı? Ama yok, var asfot. Kimdi namı da? Dedeniz namı da, 2010. Selamun aleyküm, tuğay açımsız. Bana salon hal etti. Yılını polis çoğun hamı yok bugün eken barları geçe. Yürgen kaç tane? 275.000 kilometre yürüttü. Motordan mı yok kılıngan? Motor rahat yok. Apkatka'dan çıktı? Motor kılıngan eken. Apkatka'dan kin. Motor kılıngan'dan 2 metre masla almıştı. Motoru yakışı dişi yaptı bana. Temir metanı. Ostu. Narx qanchaga beriladi aka buni? 5.5 ming deyapti. Rasxodsiz, ha? Ha, rasxodsiz bemalol. Miniladi, 5.5 ming deyapti. 5 tipasida narx bo'lsa ketaveramiz? Yo'q. Bitmaydi. Bilmagan narx bo'ldimi aka o'zimi? Ha, narx. Qancha bermadingiz? 4900. 4900. Bermangizga 50-100 dollar qo'ysa ketdi, mutolaqasi ketadi. Variantlargacha? Variant yo'q, variantga 5.5 qildi bergan. Ha, faqat ishtir bo'lsa, xudo olsa sotiladi. Qadir do'lar mana Matiz kim so'raganda oralaydi. Matizlarga ham o'tib oldik. 2009-yilda ishlab chiqarilgan MX. Balonlari o'rtacha holatda MX Matiz. Bir qator ko'raylik MX da. Aka oldini ochib yuboring. Xo'p, akkumulyator yaxshimi? Yaxshi o'xshayapti. Endi ko'rganda bittada bilinmaydi. Pulti bor. Gaz reduktori. Rollar mexanik ekan. Birinchi paytda prostoy bo'lsa kerak. Prostoy ekan deshasam. Pulti bor ekan. Bir ekan da ekan bu. Unaqa prostoy. Ye? Prostoyni bes qilingan sal tushunarli. Prostoy bes qilingan shaklda qo'yib qo'yilgan ekan. Tushunarli. Mana orqachi qismlari, lilon polchuqlari bugun bari bor. Kalpalay etib qo'yilibdi. 229 ming kilometr yuritdi mashina. Metani bor aka orqada. Ha. Kraska qanaqa? Mana metani. Qanday? Qanot chetdan hamda ikkalasi. Tashqari prostoy qanaqa? Motorlar. Tashqari ham ichkari ham lyuks qilingan ekanda, misol shohlar qo'yilgan. Qaydagi kim mashina bu? Toshkent. Toshkent. Chetda bitaveradi. Nomerni ko'rmayapmiz. Narx qanchaga? 3400 dan olgan tushib beriladi. 3 tipasida bitmayman kechimiz. Yo'q. Shular atrofida bitirib berarmiz, xudo xohlasa. 3 tan tepada. Ozgina. Tepaga yuriladi, 3400 narx etiladi. Kam bor ekan, 3 tan ozgina tepa yurganingiz sotilar ekan. Kraskani tekshirib turaveradi, shetdan ha. Boshqa joyda yo'q. Motor qada o'ylar. Motorimiz yangi bo'lgan. Apkatkadan chiqdi. Chiqqa yo'q hali. Xudo xohlasa, telefon qilaverasizlar, sotilar ekan. Variant barteriga o'ylab ko'raveramizmi? Yo'q. Faqat narx bo'lishi kerak. Hurmatli obunachilar, Nexus so'raganlarga 2020, Gentra so'raganlarga 2016 mi bu? 16. Ikkalasi ham toza. Bo'ldi, ikkalasi ham. Petnosi bor? Bo'ldi, shundan ko'raylik, masalan, petnosi bor deyilyapti. Xo'p, balonlar holati yaxshi. Balonlari yaxshi. 1.5. Birinchi paysanmi? 1 yevro mi bu yo? 1 yevro, ha? Kondisionerlari bor, ABS sistemasi yo'q. Mana motor holati. Bilmadim narxini aka. Sizdami aka? Ha, necha pulda? 8800 ishlayapti. Qancha edi? 2016 84 ming kilometr yuribdi. 1 yevro. Yangi balanda. Ketno qayerda bunda? Ashishida bor. Qaytadi. Eshitdi bor. Chetda. Ketno. Qolgan joyi toza. Saloni yurganini aytib o'tdik. 1 yevro lilon polchuqlari bo'lgan. Hamma yog'i bor, barlari, mana orqa qismlari. Narx qancha? 8800 dan o'tib beriladi. 8 pastda bitmaymi bu? Yo'q, aka, mana 182 qilishdi. 82 qilindi. Bermaganiga 50-100 tepada yurib qolsa berilaveradi.
Xudo xolasa. 8200 qilingan, 8300 bo'lsa ketadi ekan. Variantlargacha? Variant yo'q. Naqdga. Bankga berilaveradi. Tushunarli. Nexia'ga o'tamiz. Qadirdonlar, Nexia'ni 2020, Nexia 3 2020 hech qancha yurmagandan tozasidan xudo xolasa ko'rib o'tamiz. Hamma yo'g'i bor, nabi sistema, konditsioner desmi, hamma yo'g'i bor, uru 5. Holati. Motor bo'patimda ko'rsataylik. Qancha yurdi bu? 18000. Balonlari yaxshi. 18000 km yurgan. Toza. Yetam bormi? Yetani bor. Bo'ldi. Ikkinchi pozitsiya ekan bu. Polish chuqurlari hamma yo'g'i bo'lgan. 18000 km yurgan. Holati yaxshi. Shu Nexia 3ni ko'rsam Forza'ga o'xshatib yuboramanda. Forza ham shunaqa ozgina qattiqroq. Cobalt'dan ko'ra musobalasizlar. Eshiklari ham. Holati turishi ham misol. O'xshab ketadi fasonlari ham oz-oz. Bu narx qancha? Buni ham 8800. Buni ham 8800 da. Buni qancha so'rashdi? Buni 8150 qilishdi. 8150 qilishdi. Bu 8200 bo'lsa ketadi deyman. Yo'q, bu 8200. 200, 200-da. 8250 lariga ketadi. Ikkalasi ham bitta odamdan faqat naqd pulga bankga berilaveradi ekan. Telefon nomer 99650 6233. Generalniki berilaveradi ikkalasi ham. Ha, ikkalasi ham bankga qo'yiladi. Shunday, sog' bo'ling.